Bismillahi elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Ma'lum ki bugün kunda kofirlar har xil uslublar bilan musulmonlarga aziyat beryapti. Hatto ularning ichiga ayg'oqchilar jo'natayapti. Hattoki masalan mujohidlar ichiga ham ayg'oqchilar jo'natilyapti. Hattoki ahli ilmlar ichiga ham shogird bo'lay deb turib ayg'oqchilar jo'natilyapti. Endi ular shu uslubni qilganda musulmonlar ham shunaqangi uslubni qo'llab kofirlarda ichiga bir ayg'oqchi bo'lib kirib go'yoki o'zini ulardan qilib ko'rsatib shunaqa qilib qasos olsa ularda ichiga kirib ayg'oqchi bo'lib musulmonlarga qasos olib chiqsa shu ish joiz bo'ladimi dedilar. Va bu kofirlarga o'zini o'xshatishlik uchun qilmaydi albatta musulmon bo'lishlarini, lekin qasos degan narsa bor shariatda. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadi: "Va man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma i'tada alaykum." Kim sizlarga tajovuz qilsa, sizlar ham sizlarga yetgan tajovuzdek mislichalik ularga tajovuz qilinglar degan. Va bu bir umumiy dalil bo'lsa, mana savolda ishora qilganlaridek xos dalillar ham bor. Eng masalaga yorqin dalil mana savolda aytilgandek Ka'b ibn Ashraf qissasi. Bu Ka'b ibn Ashraf yahudlardan, Madinadagi yahudlardan edi, kattalaridan. Qissa bu siyratda mashhur, sahih qissa. Bu nihoyatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ozori ko'payib ketdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam "Man li Ka'b ibn al-Ashraf?" Kim shu Ka'b ibn al-Ashrafga bas kelar, shuni borib o'ldirib keladi deganlar. Shunda Muhammad ibn Maslama radhiyallohu an borib shu Ka'b ibn al-Ashraf yahudni boshlig'ini o'ldirib kelishlikka Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga izn so'ragan. Faqat aytganki, "Ya Rasululloh, menga izn bering, siz haqingizda ba'zi gaplar gapiraman" degan. Qissa mashhur, men hozir bir qisqacha qilib bir ishoralar qilyapman. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam izn berganlar, toki haligi Ka'b ibn al-Ashrafni ishonchiga kirib olish uchun borib, ozroq bir o'zini bir unga moyildek qilib ko'rsatib, shundoq qilib ishonchiga kirgan, natijada uni o'ldirib boshini uzib kelgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga. Hattoki keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Ibn Hajar rahimahulloh keltirgan rivoyatda sahih deganlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kim shu Ka'b ibn al-Ashrafga o'xshagan bo'lsa, ana shunaqa o'ldiraveringlar deganlar. Ya'ni ayg'oqchilik uslubida borib o'ldirib ketishlik. Endi mana bu narsa bilan gohida teskari kelib qoladiki, islomda va'dalashgan odamni o'ldirish mumkin emasligi. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, "Man qatala mu'ahadan lam yarah ra'ihatal janna." Kim bir ahd berilgan odamni o'ldirsa, kofirdi. Jannatni hidini ham hidlamaydi deganlar. Endi qarang, mana bu yerda hozir ahd berib, ya'ni va'dalashilgan, ishonchiga kirilgan kofirni o'ldirsa, jannatni hidini ham hidlamaydi deyilyapti. Mana hadisda esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari Ka'b ibn al-Ashrafni ishonchiga kirib o'ldirishga buyurib, balki ijozat beryaptilar. Qanday jamlaymiz bu qissalarni? Deyilsa, birinchidan bu masalada bu o'ldirilayotgan kofirni qay darajada islomga qattiq dushmanligiga qaraladi. Agar kofirni islomga qarshi nayrangi, kirdikori, ayyorlik, makkorlik darajasiga yetib borsa, ana shunda biz unga jazo uslubida biz ham ayyorlik, makkorlik qilishimiz joiz bo'ladi. Mana Ka'b ibn al-Ashraf shunaqa bo'lgan. Shuning uchun buni haddidan oshib ketganda popugini pasaytirish uchun bunaqangi holatda mujizat berilgan. Bugun kundagida holatda ham oddiy kofirga emas bu masala. Shunaqangi haddan oshib, nihoyatda islomga qattiq dushmanlik qilayotgan ana shunaqangi kofirlarga shu uslubni qo'llasa bo'ladi. Ya'ni uni borib sekin o'ldirib ketishmi yoki unga ayg'oqchilik qilib ichiga kirib olib o'ldirib ketishmi, mana shunaqa masalalar joiz bo'ladi. Ikkinchidan, ahd berilgan odamni o'ldirishdan qaytarilganligi va mana bu hadisda esa ijozat berilayotganligi, agar valiyul amr, ya'ni musulmonlar boshlig'i bir kofirni ijozat berilishligini man qilsa haqqi bor. Ya'ni palonchi kofirga hech kim omonlik berishga haqqi yo'q desa haqqi bor. Uni o'ldiramiz deyishga haqqi bor. Ya'ni bir musulmonni omonligiga kirishligi uchun bir kofir valiyul amr unga qarshilik qilmasligi kerak. Valiyul amr agar uni o'ldirishlik foyda deb bilsa, oddiy musulmon yo'q, uni o'ldirmaysan deb turmaydi. Valiyul amr ijtihodi ustun qo'yiladi. Shuning uchun ham agar amir buyursa, ana shu narsani qilinglar desa,
amirni gapiga bo'ysunib o'sha ishni qilishlik joiz bo'ladi. Bunda albatta maslahatga qarash kerak. Ya'ni maslahatga degani inson shuni bir foydaliroq qilib qilish kerak va musulmonlarga ziyonini bo'lmaydiganroq qilib qilish kerak. Albatta endi bunaqangi amri ma'ruf nahi munkar qilgandan keyin musulmonga ham zarar keladi. Faqat shuni iloji boricha oldini olishga harakat qilish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek saddidu va qoribu va abshiru. To'g'rilikka yaqinroq harakat qilinglar. So'ngra xursand bo'laveringlar deganlar. Vallohu alam.